Xo'sh, davay, qishloqlar o'ynaymiz. Qani qo'llar tepaga, let's go. Davay, o'ynaymiz. Dahshat qo'shiq topdim, ko'ryapsanlar, o'yna hamma, davay, let's go. Voy, tentak, o'chir ovozini balandligini qara. Yo'q, davay, o'ynaymiz. Qani qo'llar tepaga, let's go. Tushunmadim, qanaqa ovoz bu? Voy, o'chir, qaysi musiqani qo'yib qo'yding? O'chir, quloq miyani yeb qo'ydi-ku. O'chir debman, qaysinsan? Obbo, o'chiradiganga o'xshamayapti. Yaramas, qaysi qo'yib qo'ydikina? Voy, jetellar, yaramas, qaysini qo'yding? Sen qo'ydingmi? Yo'q, ana orqadagi qo'shni qo'ygan. Qani o'zi? Uyiga kirib o'tiribdi. Tentakmi qo'yib turib uyiga kirib o'tirib? Ha, tentak bo'lib qolgan bo'lsa kerak, bilmadim, hozir aytama chiqadi. Bo'pti, tezroq chiqsa o'chirsin, yaramas. Obbo, barchaga assalomu alaykum, sizlar bilan yana Jo'xa va sizlar yangi videodasiz. Albatta kanalga obuna bo'linglar. Obbo, bu ovozni qaranglar. Bu ovozda nimanidir gapirayotganimni ham bilib bo'lmayapti. Mayli, hozir Karochdak o'sha jitel yaramasni oldiga borib o'chir demasam bo'lmaydi. O'chirmaydi shekilli. Qochib tur, chiqdi. Mana chiqibdi. Hoy jitel, hoy. Mana davay, o'ynaymiz. Voy, o'chirib qo'y musiqani. Garang bo'lib qolganmisan. Sen o'chir. Davay, Jo'xa, o'yna kattadan. Qo'lingni ko'tarib, davay, sakrab o'yna. Voy, tentak, garang bo'lib qolganmiz. O'chir deb otib tashlayman. Tolmaysan, o'chirmayman, qarochi. Voy, o'chirsang o'chir, bo'lmasa o'taman debman senga men. O'chirmayman, o'yna, davay, sakrab o'ynaymiz. Sakrab, davay, sakrab. Voy, tentak, o'chir, baland yoki pasaytirib qo'y, o'zingga eshitiladigan qilib qo'y. Yo'q, men mashg'ulot o'ynayman. Let's go, jetellar, o'ynaymiz, davay. Voy, garang qaranglar, o'zi to'xta. Janob merga aytib beraman seni. Olsang bor prezidentga aytib ber. Obbo, yaramas, to'xta, janob merga aytib bermasam bo'lmaydi, cho'ta buni. Tak, janob mer, bu yoqda edi, janob mer deb binosi aytguncha. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum assalom. Qanaqa ovoz kelyapti qishloqdan? Ana yaramas, qo'shnim bor, o'sha musiqa qo'yib olgan. Qanaqasiga musiqa qo'ygan? Pasaytir demadingmi? Aytdim, pasaytirmayapti baribir. Nimadir qilish kerak unda. O'shani borib kalonkasini berqopki, bermayapti hamda, qizig'i. Unda nimadir qilish kerak. Qarochi, bir uyga kirib ketgan vaqtda shuni ko'tarib olib kelgan, tushundingmi? Mayli, unda o'shani qilaman. Davay, borib soliqlarni olib kel, soliq to'lamaganiga machabit bo'lib ketdi. Bildim. Mayli, hozir olib kelaman. Bo'pti. Mayli, qarochi ketdim. Musiqa o'shdi shekilli, nimadir qildi menimcha. Zaryad tugab qoldimi, nimadir qildim, bu tomondan aylanib o'tay. Musiqaning ovozi juda ham baland. To'g'risini aytsam, hozir kirib, bu yerda ham aytgan zinam bor, mana shu yerdan kirsam ham bo'ladi. U tomonga o'tadigan bo'lsam, ovoz juda ham yuqori kelyapti. Agar bunaqa ovozda qishloqda hech narsa qilib bo'lmaydi, bor, asabni buzyapti qilayotgan ishi. Hozir politsiya ekinlarimda yig'ib olib borib soliqni to'lab kelaman janob merga. Keyin esa uyiga kirishini kutib turaman-da, sirazi kalonkasini olib borib janob merning uyiga qo'yaman yoki biror joyga yashirib qo'yaman, nimadir qilish kerak. Bu yaramas, bunaqada dabdala qilib tashlaydi hamma yo'qni, rasvos chiqib ketadi hamma yo'qni rostdan ham. Tak, hozir mana bu yerdagi soliq, qanaqa soliq hosillarni yig'ishtirib olayim-da. Hosillarni yig'ishtirib olganimdan keyin qaytarib ekib chiqaman-da, keyin janob merga borib topshirib, o'sha kolonka bo'yicha ish olib boraman. Yaramas, nimaga shunaqa qiladi? Hayronman jetellarga. Bir-birini ko'ra olmaydimi? Nimaga bunaqa qiladi? Bir-biriga baland qilib qo'ydi. O'zi jetellarga o'yna deb aytdi, lekin jetellar hech qaysi yo'q etgani yo'q o'ynash. Chunki ular o'ynashni bilmaydi hamda o'zi hammasi ham. Bitta ikkitasi o'sha qitmirlari biladi, qolgani bilmaydi. Tak, mana bu tomonga endi kartoshka ekamiz albatta. Tak, obbo, bu yoqqa emas, kartoshkani bu yoqqa ekish kerak. Ikkita qatorga sabzi ekaman, chunki sabzi, gapni qaranglar, sabzi. Bizda sabzi ko'p, sabzi, ya'ni sabzilarni ekib chiqaman. Bu tomonlarga ham hamma yoqqa ekish kerak, chunki sabzi juda ham ko'p, juda ham hosil bo'ladi sabzi. Mana tak, bitta qolgan ekan va bu yerga bitta, bu yerga bitta, normal hammasi. Endi borib janob merga soliqlarni berib kelaman va kelganimdan keyin kalonkani sindirib tashlaymikan, titib tashlaymikan? Yo'q, titib bo'lmaydi, uni titib ham g'alati-da, uni titish vobshe g'alati. Hozir to'xtaylik, ko'ramiz. Tak, bu yerga yo'q qo'yaman. Hozir borib janob merga topshirib kelaman. Janob mer, bu tomon dedi, aytgancha mana eski joyi borib o'sha qo'yib ketyapman. Janob mer, olib keldim soliqlarni. Joyiga qo'yib qo'y. Mana shu yerda edi, adashmasam joyi, mana. Bo'ldi, qo'yib qo'ydim. Borib endi ana kolonka bo'yicha ish olib bor, tezroq yo'qot. Mayli, hozir qo'shiqni o'chirsa boraman. Bo'pti, bor tezroq. Mayli. Tak, qo'shiqni tezroq o'chirsin-da, yaramas jitel. Xo'sh, qayerda edi o'sha jitel, qayerda qo'shiq qo'yib o'tirgandi? Tak, mana bu yerda edi. Davay, o'ynaymiz. Tak, davay, o'ynaymiz. Sakrab, davay. Voy, Jo'xa, kel o'ynaymiz. Men senga nima dedim? O'chir dedim. Mimay qara. O'chir dedim. Nima o'chirmayapsan? Hozir to'xtab tur. Nima deyapsan? Gapir, pasaytirdim mana. O'chir, tentak, o'chir deyapman, tushunyapsanmi? O'chirib qo'y, otib tashlayman. Tolmaysan. O'yna, davay, o'yna, sen ham o'yna. Tentak,
erkak kishi o'ynamaydi, tushundingmi? Erkak kishini o'ynagani o'lgani, o'chir deyapman. O'chirmayman, короче. Nima qila olasan? Qo'lingdan kelmaydi hech narsa. Hali shunaqami? Ha, shunaqa. Bo'pti, короче, ko'rasan mendan ko'rasan sen, ko'rasan deyapman, ko'rasan. Tak o'chirishni kutib turish kerak. Mana shu yetel o'ynashga boryapti, nima qilyapti? Voy, o'chir yaramas. Uyga kirib ketdi. Ko'ryapsizlar, hozir borib shuni olamanda, olib borib qayergadir yashirib qo'yaman. Janob mer yoniga yetib birinchi. Tak buni qanday ko'taraman? Tak og'ir ekan-ku, qanday ko'taraman? Chiqib qolsa lekin tabdala bor, hozircha ko'rinmayapti. Tak og'ir ekan. Hozir polizini buzib qo'ydim. Bosh yetmay turdi. Obbo, hamma yoqda rasvos chiqdi. Tak bo'ldi, mana bir amallab sindirib oldim. Tak endi hozir buni janob merga olib borib beramanda, keyin esa nimadir qilishni so'rayman, ya'ni nima qilishni. Ko'chada romantika qilasanlar, bor, boshqa joyda qil. Janob mer olib keldim kolonkasini, nima qilay? Buni olib borib o'rmonga bitta joyga yashirib qo'y, tushundingmi? Topolmasin. Mayli, qayerga yashirsam bo'ladi? Bilmadim, xullas qayerga bo'lsa ham yashirib qo'y. Bo'pti, hozir joy topish kerak buni yashirish uchun. Qayerga yashirsam ekan, yashirish. Shaxtaga kiritib yashirib qo'yaymi ekan? Shaxtaga yashirib qo'yaman yaxshisi. Tak hozir shaxtani qayerga? Mana shu yerga yashirib qo'y. Mana bu yer sirli joy, mana shu yerga yashirib qo'yaman. Tak mana chotki. Endi esa borib o'sha yetel menimcha endi topolmaydi. Tak topolmasligi aniq, chunki bu yerda turgan narsani qayerdan topishim mumkin? Hozir topamiz. Qanaqa topolmaydi, aniq topolmaydi 100%. Tak endi nima qilsam bo'lar ekan? Nima qilyapti ekan o'sha yetel? Hoy, meni kalonkam qani? Hoy, yaramaslar, qayerga olib tashladinglar? Oy, qani kalonkam, tushunmadim. Mana shu yerda turgandi, hozir yo'qolib qoldi. Toplaring hammang. Hozir senlar hammangni politsiyaga aytib beraman. Borib prezidentga aytib bermaysanmi? Yaxshi bo'ldi, mana yashirib qo'ydik. Tak, ana endi nima qilsam bo'lar ekan? Zerikib ketdim. Qishloqda boshqa qiladigan ish qolmadi o'zi ham. Tak, nimadir qilish kerak. Tak, uyimga borib o'tirib turaman, paka nima bo'lsa ham bo'lar. Menimcha endi hech qanaqangi musiqa ham, boshqa narsa ham endi eshitilmaydi. Mazza, tinchgina uxlasam ham bo'ladi. Tak, uxlaydigan narsa bo'layotgan yo'q. Hozir uxlayman, menga короче farqi yo'q, uxlayman. Kunduz kuni bo'lsa ham uxlayveraman. Yana ovoz eshitilyapti. Obbo, yaramas, nima qildi? Yangi kolonka sotib oldim, kolonkasini yoqib kelgandim. Tak, hozir ko'radi mendan, yaramas yetel. Tak, yo'q-ku, kolonkasini shunchaki yoqib qo'yibdimi? Obbo, qayerga ketdi ekan? Hozir to'xtanglar. Tepadan chiqib qaray, balki uyning ichidan kirib qarab o'tirgandir. Nima qilyapti ekan? Davay, kelamiz. Mana o'ynaymiz. O'yna, davay. Tentak o'chir deyapman men senga. Hoy, Jo'xa, tush pastga tushib o'ynaymiz. Davay, ke. Yaramas, hozir mendan ko'radi. Men bir amallab shu polzini o'rtasiga, yetmadi, mayli, nechivo. Mana u kartoshkasini mana tashlab qo'y. Tentak qara, undan ko'ra bar polzini yig'ishtirib olsang bo'lmaydimi? O'ynaymiz, davay, zerkib o'ynaymiz. Tentak, menga qara, asabimni buzyapsan. Nima qilyapsan? Nima qila olasan? O'ynaymiz deyapman. Tushunyapsan? O'ynaymiz, davay, o'ynaymiz. Obbo, yaramas. Yana borib janob merga aytishim kerak buni. Janob merga aytmasam buni hech qanaqangi usulda menimcha nima edi, yo'qotishni ilojisi yo'q. Janob mer, ana yaramas kolonkasini yana topib olibdi. Qayerga qo'yashirganding? Shaxtaning ichiga borib qo'ygandim. Qayerdan topibdi? Bilmadim, menimcha u Bluetooth bilan ishlaydigan kolonka. Bluetoothdan topib olgan menimcha. Bluetoothdan qanday topsa bo'ladi? Bilmadim, menimcha borib musiqa qo'ygan, musiqa eshitilgan joydan topib olgan. Rostdan ham shunaqa bo'lgan bo'lishi mumkin, haqiqatan ham. Sen uni boshqa joyga yashirishing kerak-da. Qayerga yashirishim mumkin? O'ylab ko'rish kerak. Menimcha uni o'rmon ichiga olib borib yashirib kelsang yoki nimadir qilish kerak. Ana yetilda o'zini ham nimadir qilish kerak. Nima qilsam bo'ladi? Eshigini tagiga bitta tosh qo'yib qo'y, eshikdan chiqa olmay tursa, paka bir ikki kun. Bo'ldi, gap yo'q, shunaqa qilaman, lekin kolonkani sizga olib kelib bersamchi? Menga olib kelib bersak, tentak meni uyimdan ovoz chiqib, meni quloqni yam deydi keyin. Unda uzoqroq joyga borib tashlab kelaman. O'shanaqa qil, uzoqroq borib tashlab kel, keyin hech kim qulog'i ham ortiqcha bosh og'riq bo'lmaydi. Короче, hamma yoq tinch bo'ladi, tushundingmi? Tushundim. Bo'pti, janob mer. Tak, qochib tur. Tak, hozir bo'ldi. Endi janob mer aytgan ishni qilaman va hech qanaqangi ortiqcha ovozlar qolmaydi qishloqda. Dahshat bo'ladi hozir bu tomondan kerkamdan olayin, tosh olib dedi-yu janob mer, tosh ham olib kelaman. O'rmonga borib tashlab kelaman, uzoqroq joyga. Bilmadim, qanaqasi ovoz umuman eshitilmasligi kerak. Yaxshi kirib ketdi uyga. Doim kirib ketyapti. Yaxshi buni olamiz, lekin juda ham og'ir narsa ekan to'g'risi. Hozir tosh olib kelaman, qo'yib qo'yaman.
meni ko'rmadi, yaxshi ko'rmadi. Juda ham ajoyib. Hozir buni qaranglar, mana shu yo'lni oxiriga borib qo'yib kelsam, keyin o'shanda topa olmaydi shekilli. Tak bu yerda chiroyli yo'l qilganman, ko'ryapsizlarmi? Takoy bo'lgan qishlog'imiz rivojlangan. Bu yerdagi parklar olinmabdi ekan, shu yerda olib ketayin, chiroyli qilib qo'ying. Chunki xunuk ko'rinib turibdi-da hozir bu yer. Tak bir qator qoldi, bir qator olib tashlaymiz. Burilishni ko'ryapsizlarmi? Takoy reski burilish bo'ladi. Atak kimdir yiqilaverishi ham mumkin, bu yerdan burilaman deb. Tak qayerga qo'yib olib borib qo'ysam bo'ladi. Shu tomonlarga uzoqroqqa olib borsam ovoz vobshe eshitilmaydi. Topolmaydi keyin kolonkasini va bizning quloqimiz tinch bo'ladi. O mana. Mana shu yerga yashirib ketaman. To'xtanglar hozir. Tak mana aka shu yerda tursin. Bizga ortiqcha bosh og'riqda bor. Mana shunaqa jetellarning dastidan bor, yashab ham bo'lmayapti. Yashamaylik ekanda deydi-yu, yashamaylik ekanda deyapmiz. Tak hozir bitta tosh olaman bu yerdan, olib borib eshigini oldiga qo'yib qo'yishga. O'zimga ham bir ikkita tosh kerak edi. O'sha toshlarni ham birda olib ketayin. Keyin shaxta izlab yurmasdan bu yerdan suv chiqib ketdik. To'xtanglar, suvni yopib qo'yish kerak. Suv chiqmasligi kerak bu yerdan. Tak boshqa mana yerda ko'mir ham bor ekan. Ko'mirda hozircha keragi yo'q. Tosh olib ketaman faqat, chunki tosh nima kerakligini keyinroq aytaman sizlarga. Uyimning yonidagi zinalar birikasi ko'chib ketgan, o'shalarni to'g'irlab chiqish uchun tosh olib borishim kerak. Mana bo'ldi. Bu tomondan ham bir ikkita olaman. Ko'mirlar hozircha kerak yo'q menga. Aytganimdek ko'mirlarni kerak bo'ladigan bo'lsa olib ketaman. Mashina bilan kelsa ham bo'ladi bu yerga, chunki yo'l kelgan, ko'ryapsizlar, juda ham g'alati lekin bu yo'l, chunki bu yerdan burilish vobshe qiyin. Mototsikl bo'lsa tek normal burilsa bo'ladi. Oddiy mashina bilan burilish juda ham qiyin. Hozir ana qo'shnimda borib eshigini oldiga tosh qo'yib chiqolmaydigan qilib, tak mana aka bo'ldi, endi aniq chiqolmaydi. Mana bu yerdagi bu akasi shekilli, akasiga aytayinda. Voy qo'shni, Nima gap yo'q. ana u kezga ayting, qo'shib qo'ymasin boshqa. Kalonkasini olib ketdi-ku, qo'ya olmaydi endi aniq. Hozir qayerda? Uyda uxlab yotibdi shekilli, charchabdi. Charchaydi-da buncha baqir-chaqir qilgandan keyin. Bo'ldi, hozir turib qaraganda topolmaydi. Eshikni yopib qo'ydim, siz ichkari kirmaysizmi? Bu men uyim emas, men uyiga bir ikki kunga kelgandim. Hozir ketaman o'zi kakras. Bo'pti, mayli, men ketdim, qarochi. Juda ham yaxshi bo'ldi. Endi yaxshi ovoz chiqmaydi. Bu yerda rasvos chiqibdi, uni o'zi to'g'rilab oladi shekilli. Mana to'g'rilamasa o'zi bilaman, toshni qarochi nima qilmoqchiligim esimdan chiqdi. Mana bu yerda zinasi to'g'ri turgan ekan hammasi. Mayli, hozir bu toshni ham nimadir qilib qo'yaman. Tak shu tomonlarda nima qilsam bo'lar ekan? Qayerqadir ishlatib yuborish kerak. Menimcha mana bu bashniyaning tag qismi mana bu yer ochiq turibdi, ko'ryapsizlarmi? O'sha yerga ishlatib yuboraman, chiroyli turadi. Uni qilib bo'lib tamomdan qo'yib qo'yamiz mana. Takoy, bu tomonda ham shunday qilamiz. Endi xunuk ko'rinib turibdi-da bu holatda hozir. Xunuk emas, chiroyli turishi kerak. Mana va mana juda ham chiroyli. Yo'q, qaranglar. Vobshe yorvarishim bo'ldi. Tak hozir orqa tomonda ham shunaqa joylar bor, adashmasam. Yo'q ekan, bo'ldi, qarochi. Olib borib endi bu toshlarni uyimga qo'yib qo'yaman. Mana o'to'lanlarni tozalash kerak, chunki daraxtlarni o'sishga xalaqit beradi. Chiroyli bog' yaratganman, ko'ryapsizlar. Qishloqda hamma yog'i daraxt zo'r bo'lgan. Bu juda ham zo'r degan, chunki qishlog'imizni kislorod bilan ta'minlayapman. Har xil narsalar bor, mazza bo'lyapti, qarochi. Hozir nima qilaman? Albatta dam olaman yo video olaman sizlar uchun. Tak video uchun dahshat idea kelib qoldi. Jetel qishlog'ida nega musiqani baland qilib qo'ydi? Johani quloq miyasini yedi. Jetellarni quloq miyasini yedi. Joha uni kalonkasini olib yashirib keldi. Endi o'yin ichidan chiqa olmaydi. Yo, dahshat idea. Endi mana shu videoni olishim kerak. Bu videoni olish uchun bilasizlar nima qilish kerak? Albatta olish kerak. Sizlar like bosishinglar kerak, obuna bo'lishinglar kerak, oxirigacha ko'rishinglar kerak.